Kelinlik uyimda hurmatim yo'q hech kimni oldida, qizlik uyimda malika edim, onam mani shuning uchun tuqqanlarmi, debdilar. Hozirgi beradigan javobim erkaklar tomonidan manga juda ko'p negativ olib keladi, lekin baribir aytaman. Kelinlik uyingizda hurmatingiz yo'qmi? Ovqatingiz bemaza, har bir ishingizdan xato topishyapti, o'tirsangiz o'poqsiz, tursangiz so'poqsiz. Buni hammasiga eringiz aybdor. To'g'risi, sizni himoya qilolmayapti. Ovqatni bemaza qiling, ish qilmang, ertalabdan kechgacha uxlang. Qaynana, qaynota, qolganlar ham sizga gapirishga kuch topolmaydi. Agar, deydi, hozir kelinga gapiradigan bo'lsak, eri chiqadi naryoqdan jarillab, deydi. Nima kerak, jim o'tiraylik, deydi, hurmatini qilaylik kelinni, deydida. Agar eringiz sizni himoya qilsa, manda ham o'g'il bor. Biz onalar baribircha ayol kishimiz, ozgina to'payroq bo'lamiz, o'g'limizga мамины сыночек qilib, mani aytganimni qilsin, onani hurmat qilsin deb tarbiya beramiz. Ertaga kelinga ozgina nohaqlik qilgan paytimizda ana o'g'il jonivor az chakagini ocholmaydi, oqibatda kelinni kallasiga chiqib olamiz. Eringiz sizni himoya qilsa, любой joyda malikasi, esingizdan chiqadi.